instrumentlar olib kelsanglar. Ko'rsmang, to'g'ri kelmasa ekan, tinchlikchi o'zim ijodimni qilib Ijod yurganim yaxshi qilaman. ekan degan fikr bo'lganda. Endi balki ko'rganimda aytib berardim. Lekin bizlar o'zbek xalqimiz, bilasiz. Voy unaqa edi, voy bunaqa edi, voy yaxshi sharoitimiz, nima xohlasak shu narsa. Yangi brend kiyim chiqdi, kiyamiz. Shunaqa narsa bo'lgan. Reklamalar bo'lgan, lekin o'zim ko'p reklamalarni qabul qilmayman. Instagramlarda ko'raman-da, ya'ni kimdirlar namoz o'qiyotganini qo'yadi Instagramga, yoki qanaqadir ibodatlarni qo'yadi. Men o'zi bu guruh haqida gapirmoqchimasdim o'zi. Joylashuvni ko'rsating, birinchi o'rinda kim turibdi? Hindlar, Eronliklar, O'zbekiston turadi. Turkiya, mana shunaqa aytishadi. Lekin rosa tarqaldi o'sha video. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Siz Akmalbek Rahmonov kanalini kuzatmoqdasiz. Aziz do'stlar, akam bilan yoshligimdan turli xil mavzularda, turli xil kitoblar asosida, turli xil holatlar ustida muzokaralar, suhbatlar, fikrlar almashamiz. Akamning bir ajoyib falsafik gapi bor. Senda bitta tanga bor, menda ham bitta tanga. Ikkalamiz tangalarni almashdik. Nima o'zgardi? Albatta hech narsa. Ikkalamizda ham bittadan tanga qoldi xolos. Endi senda bitta fikr bor, menda bitta fikr. Ikkalamiz fikrlarni almashdik. Endichi? Senda ikkita fikr, menda ikkita fikr. Aziz do'stlar, bizning kanalda yangi ko'rsatuv, yangicha yo'nalish, yangicha ko'rinish. Tanganing bir tomoni dasturi. Bugungi ilk ko'rsatuvimizning ilk mehmoni ilk intervyusini berish uchun tashrif buyurgan san'atdagi qadrdon do'stim, Instagram platformasida 700 mingdan ortiq obunachilarga ega millionlab tomoshabinlarning e'tiboridagi xonanda, nafaqat xonanda, turli xil instrumentlarni, sozlarni o'z me'yoriga yetkazib ijro qila oladi va shu yoshigacha kinolar, seriallarda ham rol ijro etishga ulgurgan. Aziz do'stlar, ko'rsatuvimiz mehmoni Yodgora G'oyipova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz dasturimizga. Rahmat kattakon. Mana inshaalloh YouTube'da sizni umuman anaqangiz yo'q ekan, intervyularingiz yo'q ekan. Bizni ham birinchi ko'rsatuvimiz, sizda ham birinchi intervyu. Xudo xolasa, Alloh xayrli qilsin. Siz bilan birinchi bo'lib hozirgacha bo'lgan faoliyatingiz haqida, qayerda o'qigansiz, qatlisiz o'zi. O'zingiz haqida qisqacha ma'lumot. O'zim haqida, o'zim Toshkent shahridanman. 1991 maktab bitirganman. Undan keyin shu san'atga qiziqish bo'lgan, lekin uydagilar tomonidan bir qarshiliklar bo'lgan. Keyin tushuntirib, tushunishgan to'g'ri shunaqa shunaqa bo'lsa, mayli deb ruxsat berib, keyin madaniyat kollejiga topshirdim. Imtihon madaniyat kollejiga topshirganda o'qishga kirdim. Yo'lda kirib, ungacha men hali bir nota qanaqadir instrument chalish, unaqa narsalar umuman bilmaganman. Kollejgacha musiqa maktabida o'qimagansiz? Yo'q, bilmaganman. Faqat vokal darsiga borardim. Ma'mura Qurbonovani vokal darslariga borardim. U qolganini bilmasdim. Kirgandan keyin shu 2 yil ichida, ya'ni bizda karantin bilan ham o'tib ketgan, yarim oyimiz, 1 yil o'qidik to'liq desak ham bo'ladi. Shunda endi hamma instrumentlar dutor orasida kerak bo'lsa, mani yo'nalishimga teskari bo'lgan tabla. Hammasini o'rganib, yosh ijrochilar ko'rik-tanloviga va ustozlarimni tayinlash boshlashdi. Respublika yosh ijrochilar ko'rik-tanloviga. Keyin bordik, o'tta qatnashdik, madaniyat institutida bo'ldi. Folklor yo'nalishi bo'yicha qatnashdik. Folklor yo'nalishi bo'yicha, ya'ni 5ta hududga mos raqs tushib berish kerak bo'lgan, 5ta qo'shiq aytib berish kerak bo'lgan har xil hududlarga mos. O'zini kim o'zidan kelib chiqib, har xil instrumentlar chalish kerak bo'lgan. Adashmasam, bir 14tacha bir instrument chalganman o'shanda. 14tacha chalib. Bular hammasi urma cholg'ulami yoki gitara, har xil 14 ta? Yo'q. Urma cholg'u emas, u yerda notni ham bo'lgan. Ya'ni dutor bo'lgan, do'mbira bo'lgan, o'sha eski cholg'ulardan
chanqovuz, sibizg'a, doira shunaqa keturadi, qayroqtosh har xil. Lekin ularga yoqdi, nima dedim? Birinchi o'rinni oldim, ya'ni institutga grant asosida o'qishga qabul qilinganman. Hozirda 2 kursda o'qiyapman. Ustozlarga katta rahmat deymiz. Shunaqa nima deydi, natijalarga erishimizga sabab bo'lishgani uchun. Iloyim Alloh xayrli qilsin. Men tabla, doira chalasiz, dovullarni ham har zamonda shaqillatib chalib qolasiz. Endi bunga birontasi qo'lingizdan ushlab yoki mana men balki men bo'lsa o'zim doirachi bo'lganligim uchun menga qiziqdi. Sog' o'zingiz qiz bola bo'lib turib, hali birodan ko'rib o'rganish menimcha sal murakkabroq. Chunki o'g'il bolalar ham asobni ustozdan o'rganmasa. Na, to'g'ri, lekin shu narsaga yaxshi savol berdingiz, oydinlik kiritmoqchiman, chunki menga ko'pchilik savol berishadi. Shu Instagram orqali o'zim ko'rib qolganda ham, siz mana inson shogirdimisiz, siz mana inson o'rgatganmi deb. Yo'q, unaqa narsa bo'lmagan. Qanaqadir bir sababchi bo'lib qolgan bo'lishi mumkin, lekin shu ko'rish paytida instrumentlarni birinchi doiraga qiziqardim, doira chalib. Endi baribir usulni his qilganingizdan keyin urma cholg'ular bir-biriga o'xshashlik bo'ladi. Lekin ozgina bir stoykasi boshqacha bo'lgani bilan, lekin o'xshashlik bo'ladi. Shuning uchun chalib ko'rib, nima deydi, tablani ovozi menga yoqqan. Ham O'zbekistonda tabla chaladigan odamlar juda ham kam. Ya'ni qiz bolalardan. Bo'lsa ham o'g'il bolalarda ham o'zini anaqa yo'nalishida, o'zini yo'nalishida, shu pastovkasi misol siz bilasiz, 3ta barmoqda chaladigani bor, 4ta barmoqda chaladigan har xili bor-ku, shuning uchun birinchi barmoqda o'rganishga harakat qilganman, barmoqda o'rgandim 4tasida. Keyin obshida o'rgandik. Xullas shunaqa qilib o'rganib, lekin ko'pchilik aytadi, ustozingiz yo'q, ustozim bu yo'nalish bo'yicha o'tolishi qolsin. Alloh xayrli qilsin, avvalo ustozlarimiz umri uzoq bo'lsin, shunchalik bizga to'g'ri yo'l ko'rsatib, shunchalik nima deydi, yo'nalishga tushirib qo'ydilar. Hammalariga rahmat aytamiz. Va ikkinchi savolimiz shundan iboratki, Instagram platformasida uncha-muncha blogerdan podpischilaringiz ko'p. 700 mingdan ko'p. Misol uchun qo'ygan videoyingiz, misol uchun 200 ming, 300 ming, 1 million, 11 millionlik 12 million. 12 millionlik prosmotrli videolaringiz ham bor. Endi reklamalar kelib turadimi? Masalan, reklamaga takliflar tushadimi yo bir qanaqa nimadirlar reklama qilib, shuni orqasidan demoqchiman, mablag' keladimi? Daromadingiz bormi Instagram orqali? Instagram orqali men unaqa ko'p daromad ishlamayman, chunki mana platformamda agar men Vine ishlaganimda menga ko'proq reklama qilib berishim osonroq bo'lardi kimdirga. Reklamalar bo'lgan, lekin o'zim ko'p reklamalarni qabul qilmayman. Narsaga ishonib, demak, shu narsa foyda beradimi? Odamlarga ko'raman. Yaxshi bo'lsa, reklama qilib beraman. Lekin oddiyroq narsa bo'lsa, unaqa endi har pul deb hamma narsani ham reklama qilaversangiz ham bo'lmaydi bu narsa. Demak, o'zingizga to'g'ri kelgan narsani qabul qilasiz, to'g'ri kelmagan. Lekin Instagram orqali unaqa ko'p pul ishlamayman. Men nima orqali bizda endi shu san'atkor ishi, shu to'y xizmatlaridan pul ishlashimiz mumkin. Menda endi she'r yozaman, ideya qilib beraman. Shularni sotganda shulardan pul ishlashim mumkin. Demak, bastakorlik faoliyatingiz ham? Unaqa ham bor. Bor. Sir bo'lmasa, qancha eng qimmat sotgansiz she'rlaringiz? Endi u ideyaga qaraladi-da. Ideyani har xil ideya chiqib qolishi mumkin. Yaxshi ideya bo'lishi mumkin, o'rta me'yordagi, nima deydani bir his qilasiz-ku, avvalo Allohdan, lekin his qilasiz, shu hit bo'ladigan narsa deysiz-ku. Shu 200 dan boshlanib, 200 dollardan boshlanib, 200 dollardan boshlanib, 150 lagacha ham bor shunaqa. Birontasini ko'rsata olasizmi? Mana shu xonanda aytgan. Yaqinda bitta ayol qo'shiqlar premyera bo'ldi, lekin hozir qolganini berib qo'yganman. Ularni shu endi bastalash ishlari olib boriladi. Hali ular chiqarilgan yo chiqqani hozir shu ayol kechagina premyera bo'ldi, Yomg'ir degan tarona. Yomg'ir. Kecha ham lekin Toshkentda zo'r yomg'ir yog'di, mazza qildi. Endigi savol, mana xudo xolasi Zo'r TV telekanalida katta loyiha mana 1-2 yildan beri bo'layapti. U loyiha kimdirlarda zvezda ham qildi, kimdirlarga katta hayf prank ham qilib berdi. Xullas kalom xalqni e'tibori o'sha ko'rsatuvda, ya'ni artist loyihasi. Bunda siz qatnashyapsiz.
Doğru. 1000 qanchadir odamning ichidan 50 talikka, 50 talikdan 15 talikka yetib keldingiz. O'sha jarayon va hozirgi taassurotlar. O'sha kastingga borganimda o'zi umuman kastingga qatnashmoqchi bo'lganim, unaqa o'zi loyihalarga qatnashmayman, chunki bir marta konkursga qatnashganman. O'sha aytganimda respublika konkursga qatnashganimda nima deydi, odam juda charcherkan yo'q menga konkursmanga to'g'ri kelmasagan, tinchlikcha o'zim ijodimni qilib yurganim yaxshi ekan degan fikr bo'lgandi. Endi unga ham ancha bo'lib qoldi, lekin shu ikkinchi sonida, ikkinchi mavsumida xolos shu artist loyihasini men ko'rdim ishtirokchilarni. Alloh o'zingizga bir qiziqish paydo bo'ladi, men ham bir qatnashib ko'rsam, qanaqa bo'lar ekan, men ham shu sahnada bir qo'shiq aytib ko'rsam, qanaqa bo'lar ekan degan narsa bo'lgan. Keyin kastingga borganimda, kastingga to'g'risi nechta odam kelganini eslamayman, shunaqa ko'p bo'lgan. Shunaqa deb eshitgan. Shunaqa bir 2000 tacha bo'lgan o, menimcha. Shundan 50 tasi 50 ta odam tanlab olindi. 50 tadan kechiginda bugun Xudo xolasi sumkasi efir orqali uzatiladi. Endi 20 tasi tanlab olindi. 20 ta eng 20 ta 50 tadan 20 ta tanlab olindi. Eng kuchlilari Xudo xolasa. Endi bu yog'iga yana ko'ramiz. Balki ko'ramizmi yoki misolchi o'sha yerdagi ishtirokchilarni ijro mahoratidan xabaringiz bor endi misolchi. Albatta. Yo ko'zingiz yetaman, amalga o'taman. Balandroq ekan, mana anaqamdan. Anaqa misol oxiriga borib, finalda Grand Prix yo birinchi o'rinni ko'tarish anaqasi bormi? Endi hammada niyat bo'ladi-yu, birinchi baribir kirganingizda любой odamda balki baribir men shunaqa birinchi o'rinni olaman degan narsa bo'ladi. Endi men to'g'risini aytaman. 50 ta ishtirokchi sahnaga chiqqan bo'lsa, men oldin boshqa proyektlarni, boshqa loyihalarni ko'rganman. Shunaqa bir farsh etadiganlar ham chiqqanda, umuman to'nda tura olmaydiganlar ham kastingga qatnashgan. Lekin men ko'rdim, 50 ta odamning ichida bir to'g'ri farshli bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin bir sezilarli darajada farshli bo'lgani yo'q. Hamma o'zi uchun zo'r. Hamma zo'r, chunki mana kelgan odamlar o'tga tomoshabinlar ham keldi-da. Tomoshabinlardan ham bilsangiz bo'ladi. Hamma ishtirokchi chiqqanda qanaqadir u ishtirokchini qo'llab-quvvatlashga kelmagan ular o'zi. Lekin chiqqandan keyin ko'rsatuvni muxlisi bo'lib kelgan. Ko'rsatuvni muxlisi bo'lib kelishgan. Shuning uchun unaqa bir sezilarli darajada farsh etadigan iste'dodi yo'q inson yo'q. Hammasi iste'dodli yo'q. Professionallar ko'p bu safar. Hammasi o'zini yo'nalishida zo'r. Kimdir milliy yo'nalishida zo'r, kimdir estrada yo'nalishida zo'r. Shunaqa o'zini yo'nalishida zo'r etadiganlar bor yo'q. Xo'p, endi Charlie Chaplin o'z vaqtida shunday degan ekan. Hayot repetitsiya qilinmagan spektakl. Ya'ni bu spektaklni o'zingiz bilasiz mohiyatini. Sizda ham shunaqa bir qobiliyatmi yo fazilatmi yo xarakterimi bormi, masalan, bir narsani rejalashtirmaysizda, shu jarayonda o'zida urib ketasiz. Masalan, shun bolada aytadi-yu, nima kasalim bor, boyota atsa nima, boshqa tutqanog'ing bormi atsa, har zamonda yolg'on gapirib qo'yaman dedi-yu, joyida yolg'on gapirib kidirib ketadigan unda shunaqa xarakter bo'ladi. Sizda yolg'onchilik nima nazarda tutmayapman. Shunga o'xshash bir qanaqadir vaziyatlardan keskin chiqib ketish. Unaqalar bo'ladi. Birinchi o'rinda men har doim sahnaga chiqib o'tganimda, misol uchun o'zimga ishonch bilan chiqamanda. Hech qachon ikkilanish bo'lmaydi. Yo, men buni ayta olmayman deb. Nima deydi? Bu tomon bilan bo'lmasa, instrument bilan chiqib ketaman. Instrument bilan bo'lmasa, aktyorskiy mahorat bilan chiqib ketaman. Har xil tomonlama chiqib ketishga harakat qilaman sahnada. O'zim hech qachon kunimni rejalashtirmayman. Bugun mana qilib qolaman, bugun bu yoqqa boraman, chunki rejalashtirsam o'xshamaydi baribir. Shuning uchun rejalashtirmasdan mana soat mantiqga boraman, mana soat mantiqga boraman deb aytib qo'ymayman o'zimga o'zim. Keyin nimadir yutuqqa erishsam, aytmayman birinchi. Efirga uzatilgandan keyin hammaga aytaman keyin. O'zi odamlar ham ko'rib qoladi. Demak, sir saqlash. Sir saqlash yaxshi bo'ladi. Sir saqlash yaxshi ko'raman, chunki menda shunaqa ko'p bo'lganda, ani qanaqadir proyektga qatnashib olmay yoki nimadir bo'lgan, qanaqadir katta zo'r proyektlardan takliflar bo'lganda kimdirga aytib qo'ysam, o'xshamay qoladigan paytlar bo'ladi-da. Keyin aytganman, jim turganim yaxshi ekan, jim tursam o'zi yo'lida keyin chiqqandan keyin o'zi bilib olar ekan. Jim yuraman deganman. Shundan keyin o'zimga nima deydi, so'z berganman, chim gapirmaslikka. Demak, o'zingizni talantingizga ishonasiz. Har qanday vaziyatda o'zingizdan kelib chiqib, talantingiz bilan yutib ketasiz. Ha, albatta. Endi sizning faoliyatingizga
nazar tashlasak, Via Major jamoasida ham faoliyati bo'lgan. Hozirda ishlamayapti ular bilan. Yo'q. O'sha haqida so'ramoqchiman. Xo'p, men o'zi bu guruh haqida gapirmoqchiman o'zi. Via Major bilan faoliyatimni tugaganiga salkam 1 yil bo'ldi. Lekin ko'pchilik yozadi, siz Via Majordan chiqib ketdingizmi yoki chiqib ketganingiz ancha bo'lgan. Shu savolga endi javob beramiz. U yoqda qanaqa? U yoqda guruh bo'lib, ya'ni sahnada men bitta o'zim emas, ya'ni yonimda bitta bola bilan qo'shiq aytishim kerak bo'ladi. Umumiy jamoa, u yoqda prodyuseri bor, o'zini bir qonun-qoidalari bor gruppani. Men demoqchimanki, oldin men o'zim yakkaxon ijod qilganim uchun qanaqadir bir cheklovlar menga unchalik yoqmadi-da. Ishladim. U gruppani ham o'ziga yarasha plus tomonlari bor, o'ziga yarasha minus tomonlari bor. Baribir mukammal insonni o'zi yo'q. Bay, Parvardigor. Shuning uchun menga shu tomonlar to'g'ri kelmadi. Biz chiroyli xayrlashdik. Demak, endi ham o'z yo'ldan ketdi. Ha, o'zingiz ijod qilmoqchi bo'ldingiz, o'zingiz. Men shunaqa dedim, menga dedim. Menga dedim, o'zim qilgan ijodim, men o'zim yurganim maqulroq, chunki menga kimdir o'rgatib turish menga unaqa to'g'ri kelmaydi. U yerda prodyuser bor-da, sizlar meni qo'shig'ini aytasizlar, men mamnunqa narsa qilasizlar. Men o'zim qo'shiq yozganim uchun, she'r yozganim uchun men nima deydi, o'zingizga yoqqan narsani ijro etmasangiz qanaqadir xohish bo'lmaydi. Keyin konsertda aytasizmi qo'shiqni yoki qayerdadir aytsangiz ham yoqmaydi-ku sizga. Shunaqa narsa bo'lgan, shuning uchun lutsi biz chiroyli xayrlashaylik, hamma o'z yo'lida davom etsin, Via Major, Via Majorligicha qolsin, yodgora, yodgoraligicha qolsin. Shunaqa narsa. Ilohim, ilohim xayrli qilsin. Mana tablani ham yodgora mohironalik bilan ijro qilasiz. Pashti Instagramdagi auditoriyangiz, mana shu aynan tabla chalishingiz uchun ham sizni kuzatishadi. O'shanga bir chalsak birga-birga. Qalay bo'ladi? Bo'ldi. Qani marhamat. Endi bizda savol. Sog'inch nima siz uchun? Sog'inch. Nima deydi? Bir insonni bir chuqur sog'insiz, shu nima deydi? Sog'inch bir so'z bilan o'zi ta'riflab bo'lmaydi, lekin. Yo, bir qiyin savol bo'ldi lekin. Yo, endi sog' nimadirdan baribir. Ha, o'zingizga yaqin bo'lib. O, yaqin olgan insoningizni, misol uchun, oila a'zolaringizmi kim bo'lsa ham, chuqur bir o'rganib qolgan bo'lsangiz shu insonga. Endi bu hissiyotda boruncha gapirib berib bo'lmaydi-da. Sog'inch, shunaqa deb tushunaman. Demoqchimanki, o'zi bu haqda gap ochaymikan, ochmaymikan deb qolsa o'ylandim. Misol uchun 50 ta onaga teng onangiz bor. 50 ta 100 ta onani o'rnida bo'lsa degan, misol uchun ko'plab otalarni o'rnida bosadigan onangiz bor. Lekin sizning hayotingizda otangiz olamdan o'tib ketishgan. Shu haqda keyin sochim qanaqa paytlar bo'ladiki, baribir insonda. To'g'ri, nima ham. Sog'inch masalasiga ulamoqchiman-da bu nima baribir. Ha, endi tushundim. Misol uchun oilada
ikkita inson bo'lsa, ikkita insonni o'zini o'rni boshqa. Masalan, siz, masalan, eng kichkina farzandmisiz? Sizni oilangizda o'zingizni o'rningiz boshqa. Sizni boshqacha yaxshi ko'rishadi yoki akangizni boshqacha yaxshi ko'rishadi. Shunaqa narsa-da. Shuning uchun, nima deydi? Men atamni ko'rmaganim uchun e'tibor bermayman deb bu narsani. Yani belki kurganımda ip verirdim. Ne dedi? Lakin kudaga şükür kılaman. Şimdiyken bu mu yalnız? Şükür gece. Akem bilen. Yaşı şaraitimiz. Ne mağı kokulasıyım şu narsa. Yenge brent giyim çıkıyor. Giyemez. Şuna kadar zaten. Akez varlar ha? Akam bor. Akasi haqida gapirib bera olasizmi? Gapirishim xohlamaydi-ku. Ha, bo'ldi. Demak, ota o'rnini bosadi degan darajada akangiz bor. Ha. Sizga doim tirgak bo'lib. Insonni avvalo Allohning oldida va boshqa insonlarning oldida qanaqadir darajasi, mavqei. Salfetka bormi? Salfetka beringlar. Mana yuz yaltirab qolmasin. Atrosun. Ko'yingizga og'ir olmang lekin. Sog'inch deganda shu ota bilan ona kelaveradi-da boshqa narsani. Lekin inshaalloh. Oldi yig'ing to'xtat faqat. Ha, bemalol naq qolavering. Bitta savoldan boshlab ketaveraman-a. Yodgora har bir insonni avvalo Allohdan oldida. Va o'zga insonlarni oldida o'zi uchun ham qanaqadir mavqeyi, qanaqadir darajasi bor. Masalan, hammamiz Allohning oldidagi darajamiz uchun ibodat qilamiz, boshqa-boshqa. Odamlarni nazri uchun ham, endi bu riyo uchun emas, o'zi yaxshi inson bo'lib bo'lganlar, yaxshilik qilishga harakat qilamiz va o'zimizni vijdonimiz oldida ham bir komil inson bo'lishga harakat qilamiz. Siz uchun komillikning cho'qqisi qayerda? O'zi insonlarni rozi emas, Allohni rozi qilish kerak avvalo. Nima deydi, gapirgan gapirib qolib ketaveradi dedi-ku, shunaqa narsa-da o'zi. Shuning uchun komil insonni o'zi yo'q deb o'ylayman hayotda. Chunki mukammal inson yo'q, hammani o'ziga yarasha o'zini xatolari bor, o'zini kamchiliklari bor-da. Misol uchun hamma o'zini kamchiligini o'zi biladi. Eng avvalo men shu narsani Instagram'da da ko'raman de, yani kimdirlar namoz o'qiyotganini qo'yadi Instagram'ga. Yoki qanaqadir ibodatlarni qo'yadi. Misol uchun umraga borsa, umra safaridagi shu narsalarni qo'yadi. Shu narsani nima deydim? Xato narsa deb o'ylayman-da. Bu riyo deb tushunadi bir xilda. Bir xilda ular o'zini misol uchun anaqasiga apsaniyasiga sizlarga ham nasib qilsin, niyat qilganlar duo qilsin yo bu yo deb yozishadi. Lekin har xil odam bor-da, u yoqqa borib polni o'zini videoga olib, o'zini reklama qilayotgan bor. Misol uchun bor to'liq ibodatini qilib kelgan odam bor. Misol uchun men bu narsa uchun kimdir yomonlab nimadir demayman, chunki birovni qabriga birov tushmaydi. Hammani gunohi o'zi bilan. O'shaning uchun men o'ylaymanki, noto'g'ri narsa deb o'ylayman shu narsa. Demak, internetga qo'yish bo'lmaydi. Siz uchun qaysi holatda komillikning cho'qqisidan men savolimga javob ola olmadim-da, siz o'zingizni so'ragandim. Qaysi holatda siz mana kayf deydi, maza qilasiz? Komillikning cho'qqisi qayerda bo'ladi siz? Qaysi holatingizda bo'ladi? Sajdan ustida-da. Sajdan ustida. Mashalloh, mana shu javobni kutgandim. Yodgora endi o'zingizni ijodingizdan bir shu eshitishimiz kerak. Chunki muxlislarimizga bir yangilik bermasa maqsadga noto'g'ri bo'ladi. Bo'ldi, xudo xolasa tez kunda chiqadigan avtorski mualliflik qo'shig'imni ozgina aytib beraman. Demak, hali premyera bo'lmagan ashulada aytib berasiz. Aziz do'stlar, men sizlar uchun hali premyerada qilinmagan ashullarni taqdim qilyapmiz. Qisqacha bo'lsa ham, shuning uchun ham like bosishni unutmanglar. Salomat bo'linglar, marhamat, tinglaymiz.
artist loyihasi haqida gaplashganimizdan keyin sizdan ijro so'ramoqchi edim. Artist loyihasidagi ijroingiz yoki bo'lmasam hincha ashulalarni me'yoriga yetkazib yetasiz. Men sizni Instagramdan kuzatib boraman. Aynan hind tilida ijro etilgan ashulalaringiz menga juda ham yoqadi. O'shalardan agar imkoni bo'lsa ijro qilib berishingizni so'ramoqchi edim. O'zim shu savolga boya ham aytmoqchi edim, esimga chiqdi. Hincha deganingizga nimaga ko'p hincha ijro etaman? Birinchidan men o'zimga yoqishi uchun juda ham hind qo'shiqlarini yaxshi ko'raman. Hind turk qo'shiqlarini yaxshi ko'raman. Jinnisman desam bo'ladi. Keyin fanat. Undan tashqari, misol uchun men Instagram auditoriyamda 745 mingta odam bo'lsa, 745 mingtadan bir 500 mingta yoki 600 mingtasi hindlar. Auditoriya demak Hindistondan. Auditoriya Hindistondan. Hindlar o'zbeklarimiz mana o'sha joylashuvni ko'rsatdik, birinchi o'rinda kim turibdi? Hindlar, eronliklar, O'zbekiston turibdi. Turkiya, mana shunaqa. Chet eldan ko'proq. Nimaga? Mana shu savolni menga juda ham ko'p berishadi. Nima o'zbek qo'shiqlarini kam ijro etasiz deb. O'zbek qo'shiqlarini ijro etaman. Ularni tilidagi qo'shiqlarni ko'p ijro etsangiz, misol uchun o'zingizga yoqqanini etsangiz ham zo'r chiqadi-ku. O'zingiz yoqtirib aytgan ijroingiz zo'r chiqadi birinchidan, ikkinchidan ularni tilida qo'shiq aytib bersangiz, voy, mana O'zbekistonda shunaqa odam bor ekan degan ani fikr bo'ladi-da ularda ham. Shunaqa ijro qila olar ekan, ya'ni o'zimiz ham hindlarga o'xshab ijro qila olar ekan degan narsa bo'ladi. Shuning uchun shu narsani ko'proq men auditoriya xohlaganligi uchun. Auditoriya xohlaganligi uchun ijro qilasiz. Auditoriya xohlaganligi uchun. Qaysini ijro qilib berasiz hozir bizga? O'g'irlanmagan kelin filmidagi Zarasa cho'milumi degan qo'shiqni. Marhamat, tinglaymiz. Zarasa cho'milumi internetda, YouTube'da, Instagram, TikTok'da rosa aylandi. Ko'pchilik sizni tanidi, tanimadi. Serial otalar so'zimidi u, nima edi? Men kecha YouTube'dan kirib ana qildim. TikTok'ga qizga kim ham uylanardi degan salloha bo'yicha qo'yilgan ekan. Iqrorda. Iqror seriala u? Yo'q, u telenovella. Qisqa-qisqa. Qisqa-qisqa metrajli o'sha hayot olib chiqiladigan narsa. O'sha haqida bir gapirib bering. Keyingi bunga chiqib, internetda tarqalib, odamlar muhokama qilayotgan jarayonlar ham biz uchun qiziq. Shunaqa rol bor, endi shunaqa insonlar ham bor-da hayotda. Kimdir baribir rol qilib olib chiqishi kerak, u narsani ko'rsatib berish kerak. Hatto buni o'sha ko'rgandan keyin, voy, men shunaqaman degandan keyin, shunaqamanmi deb yuragiga azgina bo'lsa ham tegsin degan maqsadda olib chiqilgan rol. Lekin bizlar o'zbek xalqimiz, bilasiz. Voy unaqa edi, voy bunaqa edi, voy deb nima deydi, bir rolga kirishib ketib, xuddi bir haqiqiy hayotda bo'lganda u rolga esligidan chiqib qolishadi. Hayotda bo'layotgandek, xuddi mana hayotimda bo'layotgandek bir nima deydi, gap qilib mashaqa qilishadi. Lekin rosa tarqaldi o'sha video. Nima deydi, men qanaqadir bir yomon fikr bildirmayman videoga nisbatan, chunki u yoqda rol ijro etilgan. Bu birinchidan, ikkinchidan hayotda shunaqa insonlar bor. Hozirgi kunda men gapirmoqchi emasman u narsani. Kerak bo'lsa nima deydi, hijob o'yin qilayotgan insonlar bor-da. U degani bu yoqdagi bir musulmon insonlarga gap deb qolish. Men islomdan gapirmoqchi emasman, chunki meni bilim darajam yetmaydi unga. Shuning uchun shu narsa olib chiqilgan u yoqda. TikToker o'zi asli TikToker bo'ladi, internetlarda videolari tarqagan bo'ladi, lekin uchrashuvga chiqayotganda to'xtab turing, oyi, men uni boplayman deb shu boshiga hijob o'rab turib chiqib, shunaqa tatirovkasi bo'ladi. O'shaning uchun bilmayman endi o'zbek xalqimiz qanaqa bir qabul qilishdi bu videoni, lekin o'ylaymanki, mana shunaqa videolar ham kerak, mana shunaqa kinolar, seriallar kerak. Nima uchun? Chunki shunaqa insonlar bor, ularga ham ozgina ta'sirini bildirish uchun shunaqa kerak deb o'ylayman.
Endi qarang-da, u ko'rsatuvda men u o'sha qizsizligingizni ikkalamiz ko'rishib, o'sha tema bo'lganda keyin bilib yana boshqatdan kirib ko'rganman-da. Bu yoqda ko'rinishda tashqi ko'rinishingiz sal yoshingiz katta qilib, siz hech kim bu yoshda deb o'ylamaydi. Men siz yoshingizni bilganim bilan muxlislar bilmaydi. Yoshingizga oydinlik kirita olasizmi? Yoshga hali ver oydinlik kiritmaysiz. Balki bir etib qolarman, lekin qaysidir lekin ko'rsatuvlarda aytgan joyim bor, bir eslamayman, lekin aytganman aniq qaysidir bir oldingi ko'rsatuvlarmi shunaqa aytganman. Tip o'sha yerga qo'yib ketishimizga to'g'ri keladi. Yo, nima deydi, unaqa yoshim katta ham emas, kichkina ham emas. O'rtacha. Aynan yosh davrim deydi. Aynan. Yana bitta o'ylantiradigan savolni bilmadim qanaqa. Endi misol odamda har xil vaziyat bo'ladi. Misol biz san'atkor bo'lganimiz bilan sochin har kunimiz bayram, to'y, mas'ul bir. To'g'ri. Sochin qanaqadir hayotda keskin burilishlarga yo'qola kelishimiz mumkin. O'qishdan boshqa oilaviy yoki do'stlar atrofida ichdan o'tib ketib, to'yib, faryodda bor, menga hech kim bezovta qilmasin. To'yib qachon yig'ladingiz? Yig'laganman emas. Yig'lamayman o'zi naq ko'p. Yig'lamaysizmi yo yig'latishmasdan olib yurishadi erkalatib. Yo, endi yig'latishmasdan emas, inson o'zini xafa qildirib qo'ymaydi baribir. O'shaning uchun nima deydi, charchaganda men to'g'risi uxlasam miyam joyiga keladi. Kimdirlar misol uchun ovqat asabi buzilsa ovqat yeydi-ku. Men shu asabim buzilsa, charchasam uxlasam o'zim kelaman. Demak, hamma qiyinchiliklarni uyqu bilan yengaman. O'zim bilan o'zim gaplashib yotib, shu uxlab qolib o'sha kerak bo'lsa tushda ham ko'raman, o'sha ertagi planlarim, nima qilishim kerak edi, mana qo'shiq aytishim kerak edi degan narsalar bo'ladi. O'zimni xatolarim miyalarimda aylantirib mashg'ul bo'ladi. Demak, uyquning ichida ham ijod hech qachon menda bir uyqu ham bir nima deydi? To'r ko'p uxlayman, lekin ko'p uxlaganda ham nima deydi? Bir to'liq mazza qilib uxlamayman-da. Shu miya ishlayveradi. Shukur, shukur ursangiz miya ishlayveradi-yu. 2 minutga mashinada o'tirganingizda ko'zib ketib qolsa, shukur. Faqat shukuraman. Faqat shukuraman. Shukurmagan kunimda 5 sekund uxlab qolsam ham shukuraman. Hech miya dam olmaydi-da. Aynan hozir shunaqa payt bo'yapti. Hozir artist loyihasiga tayyorgarlik bo'yapti. Syomkamizga bu yerda o'qishlar, imtihonlar boshlangan. Kechki kursni tamomlashimizga nechtadir asar chalib berishim kerak hali dutorda, o'sha o'ylab rosa charchayapman. Kechikyapman. Dutormi? Spes dutor hozir. Demak, dutorda o'qiysiz, lekin xonandalik bilan tanlayapsiz. O'qishdagilar bunga nima deb qaraydi? Misol dutorchi ustoz. Yo, dutor spes deganda dutor qanaqa? Biz folklorda o'qiymiz. Asosiy sohamiz bizada qo'shiqchilik o'zi. Bizada 3 ta soha mujassamlashgan. Birinchisi raqs, cholg'u, qo'shiq. Shuning uchun ular unaqa qarshilik bildirishmaydi. Ularga qaytanga yaxshi, chunki ularni o'quvchisi yoki ustozlarga yaxshi deyman, o'quvchisi. Ana o'quvchi mashloxada chiqyapti yoki mani shogirdim mana bunaqa ish qilyapti, qaragin degan bir o'zlarida ham nima deydi, yaxshi fikr bo'ladi. Yaxshi fikr bo'ladi, hamma o'zini o'quvchisi, bir shogirdi yaxshi sahnalarda yursa. Lekin baribir davlatda o'qish, hozir hamma yo'q qiyimiz bo'lib, minus bo'ldi. Mana misol uchun o'zim o'qishimda ham ko'plab hali muammolar paydo bo'lib qoladi. Misol uchun o'zimni ijodim bilan ketib qolsam, bu yoqda o'qishga ketsam, bu yoqda bir ko'ngilsizliklar bo'ladi. U masalalari qanaqa bo'layapti? Bu masalalari endi artistda yuribsiz. Bu yoqda MB masalalari yo spravka bir nimadir tashkil qilganmi? Yo'q, yo'q, boraman o'qishga. O'qish ertalabku. Hatto bir 2 para, 3 para o'tkazib, keyin qaytib bu yoqda ishlarimni ko'raman deb. Shunaqa. Hammasiga ulgurasiz keyin. Hammasiga ulgursa bo'ladi. Ilohim, Alloh xayrli qilsin. Mana hurmatli do'stlar, sizlarga ketqizgan vaqtingizga yarashadigan, ketqizgan vaqtingizga achinmaydigan ko'rsatuv qilishga harakat qildik. Abdukarim Mirzayevni bir suhbatlarida bir gaplarni eshitganman. Jurnalist yoki o'zi tayyorlanadi intervyuga yoki intervyu kelayotgan savol nima qilinadigan savollarga javob beradigan inson tayyorlanadi degan iborasini eshitgandim. Bunda ham ko'p ma'no bor. Men ko'rsatuvga qo'limdan kelgancha vallohu alam harakat qildim, tayyorlandim bir chiroyli dastur tayyorlashga. Mana siz ham meni ichimdagi savollarimga, so'roq bo'lib turgan savollarga javob berdingiz. Inshaalloh yaxshi ko'rsatuv bo'ladi deb o'ylayman. Baholasa. Ko'rsatuvimizdan va xalqimizga aytadigan bir tilaklaringiz, niyatlaringiz,
bo'lsa bir aytib o'tsangiz, keyin dasturni yakunlardik. Ko'rsatuvga omad tilaymiz. Ijoddan charchamanglar, hech qachon inshaalloh eng zo'r proyektlardan bittasi bo'lishiga ishonaman. Savollar juda ham yaxshi bo'ldi. Xalqimizga, xalqimiz hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Xohlasa, inshaalloh bizning ijodimizni kuzatadigan insonlarga tez kunda juda ham zo'r yangiliklarimiz bor. Kuzatishda davom etinglar. Rahmat sizga ham kattakon ko'rsatuvga yo'g'dimasdan ilk mehmon bo'lib, ilk intervyuni berish uchun kelganingiz uchun rahmat. Sizga bo'lsin ijodlarga omad. Mana aziz do'stlar, YouTube platformasida Akmalbek Rahmonov kanalida tanganing bir tomoni ko'rsatuvi o'z nihoyasiga yetdi. İlk ko'rsatuvning ilk soni. Aziz do'stlar, biz tanganing bir tomonini ko'rsatib berishga, bir tomonidan turib o'z fikrlarimizni, o'z savollarimizni berishga harakat qildik. Tanganing ikkinchi tomonini yodgori va sizlar ham ko'rdingiz. Ushbu savollar nafaqat yodgoriga, nafaqat sizlarga ham edi, o'zingizga agar yoqqan savollarga javoblar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalarda bemalol qoldirishlaringiz mumkin. Barchaga yaxshi kayfiyat, Alloh rozi bo'lsin. Keyingi ko'rsatuvlarda, keyingi dasturlarda, keyingi chiqishlarda ko'rishguncha, hammangizga uchrashguncha deb qolamiz. Salomat bo'linglar, rahmat. Rahmat.